Navbatda bizada Xitoyda ishlab chiqarilgan gorka komodimiz keldi. Gorka komodimiz ideal holatda yog'ochdan ishlab chiqarilgan. Hamma yog'i ko'rsalaring bo'ladi, yog'ochdan ishlab MDF ishlatilmagan bunga. Balandligi 2.30, uzunligi ham 2.30. Sassiyanisi bomba. Komodimizni ko'rsalaring bo'ladi. Komodimiz uzunligi 2.30, balandligi ham 2.30. Sassiyanisi uni ham juda ham zo'r holatda. Yana bir bor eslatib o'taman, yog'ochdan ishlab chiqarilgan bu narsa, MDF ishlatilmagan. Agar kimga shu gorka komodimiz yoqqan bo'lsa, like bosing, telefon qilsangizlar, telefon nomerini qoldiramiz, bemalol aloqaga chiqsanglar ham bo'ladi.